Kardigan so'ragan mehmonlarimiz uchun juda ham premium darajadagi, lekin hamyonbop bo'lgan kardiganlardan olib kelib qo'yganmiz. Qarang, Loro Piano brendiga mansub 4 xil ranglari bor. Yoqalariga e'tibor beramiz. Sifatli manjetdan iborat bo'ladi. Qo'l qismlari ham hamda bel qismlariga e'tibor beramiz. Mana bu cho'ntaklarni qarang, qanaqa ishlangan. O'zi ham haqiqatdan ham premium darajani bermoqda. Ushbu kardiganlarni siz ishga, o'qishga, xohlagan joyingizga bemalol kiyib borishingiz mumkin. Бежевый, темно-синий hamda серый va qop qora ranglardan kelgan, M dan 3XL gacha razmerlarida mavjud. Agar sizga narxi qiziq bo'lsa, har doimgidek izohlarda narx so'zini yozib qoldiring, biz sizga narxini jo'natamiz.